ajdarlar g'alaba qozonishgan. 17 o'yinda esa farg'onaliklarning qo'llari baland keldi. Qarang, o'zaro o'yinda 20-17 nasaf oldinda. 11 uchrashuvda tomonlar murosa ko'chasini tanlashdi. To'plar nisbati 64-54 bu nasaf tomonidan turib aytadigan bo'lsak, ustunlik nasafda. Qiziq tomoni ana sizga vardi ishlayotgan mutaxassislar. Bu nasafni 4-0 hisobida dog'da qoldirgan. So'nggi 5 uchrashuvga qaraydigan bo'lsak, 2022 yili Neftchi Nasaf durang o'ynadi. 18 yili Neftchi g'alaba qozongan. Undan oldin 0-0 bo'lgan. Undan oldin Farg'onada Nasaf Vitali Levchenko jamoasi darvozada. Darvozada Vladimir Nazarov, 2-chi raqamda Zoir Jo'raboyev, 7-chi raqamda Umar Adahamzoda, Nurullo To'xtasinov sakmana bu. Hammasini ko'rdingiz. Ko'rdingiz. Tarda chap qanot futbolchisiga G'ofurovga uzatma yomon emas. Darvozabon to'pni chiqarib yubordi, keyingisi darvozabonga nisbatan mumkin emas, bu hududda mumkin emas, bilasiz. Zo'r pas Limaga, Lima boryapti. Epizodni o'zining foydasiga. Bunda Umarish Murodov Oybek Bozorov bilan o'ynadi. Mana ko'ring. Hop, ko'rdingizmi? Olam Haydar. Hakam ozgina to'sib qolibdi. Lekin mana bu epizod juda bor ko'radigan 0-0. 0-0, lekin standart vaziyat xavfli. Har qanaqa jamoada ham to'p ichkariga uzatib berildi. Super qaychi bo'lishi mumkin. Tabatadze, Toma, Toma. Burçak zarbası. Yok, burçak zarbası emas. Men ofsayt yok. Aynen Adhamzoda'da ofsayt yok. Umar, Umar kırıp bor yaptı. Umar, Umar, Umar. Tekrar lavhada görüşümüz mümkün mü? Zor pas bu arada. Nazik. Kendisi bana bu kuraş getti gol verin. Top darvozaga to'g'rilanib ketganda, lekin burchak zarbasi, uzatma va oxirgi zarba darvozabon joyida. Epizodni ko'rib olishimiz mumkin do'stlar. Xop, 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 boryapti. Oh, penalti. Bu yerda penalti berilishi kerak. Varga borishi talab etildi. Ko'ryapsizmi? Nasaf futbolchisi birinchidan tabiiy holda emasdi. To'pning yo'nalishi o'zgardi. Penalti belgilaydi. Yana bir oxirigacha ko'rib qo'y dedi. Tabii holda emasdi va Nasibullayev hammani kuttiruvchi, kuttirayotgan qarorini qabul qiladi. Penalti. Ha, futbolchiga ruxsat berildi tepishga va u zarba yo'llayapti. Gol! Neftchi gol urdi. Tabatadze hisobni ochdi. Toma, Toma kul bo'lur dedi-yu. Toma Tabatadze o'zining Abduvaqt Ne'matov joyida turganida qaytarilgani, o'ng tomonga ketganini bilib turib ketdimi bilmadim, ishqilib.
Mana. Hisob ochildi. Nasaf so'nggi daqiqalar jamoasi juda ko'p o'yinlarda olib chiqib ketyapti. Shuning uchun endi yonadi. Sidiqov ko'rdi, chap tomon bo'shliq. İkinci qavatda pas bo'ladi deb o'ylagan edik. Yo'q. 1.5-chi qavatda pas bo'ldi. Bahrom Abdurahimovdan xato. Qosh-qosh-qosh. Yaxshi imkoniyat bor edi. Lekin Sherzod nali tenglik 54-46. Lekin Neftchida zarbalar ko'proq bo'ldi. 6 zarbadan 3-tasi aniq bordi. Nasafda hali aniq zarba berilmadi. Top oldida. Yüksek zarbası. Neçençidir maratabı. Acayip. Ve top darvaza doğru yegirip geldi yaptı. Gol! Keçki bolsa ham gol dostlar. Pas buldu. Keyin yakın burçak işgol. Limadır'a. Yak bu. Pasını bergen 5. rakamda oynuyorken Gaybullayev edi. Lekin Azizbek Amonov gol uryapti. Yaqinda tushgan futbolchi yaqin burchakni zo'r ishg'ol etyapti va Vladimir Nazarov qaytara olmayapti va to'pni yaxshi yetkazib berdi. Kim darvozabon joyida. Nasi kerak bu masofadan. O'xshamadi, lekin vaziyat paydo bo'lyapti. Flatorayev, G'ulom Haydar, Sabatadze. Wow, wow, qanday gol! Toma toma gol bo'lur degani Toma Tabatadze tomonidan ijro etildi. Penalti darajasida do'stlar. Penaltini ham bu qadar aniq tepmagan edi. Dubl. Dumalata bo'zi ham qaray, sap chitib debdi. Bu har qanaqa darvozabonga muammo tug'diradi. Va bilasizmi, yana Hoshimov o'ynab beribdi. Yana Hoshimov golda ishtirok etibdi. Uning engashib qolganligi, uning o'sha raqib nigohini yopganligi masalani hal qilgan. Yana Nasaf quvlovchi vazifemov ajoyib ofsayd bo'lmadi, yo'q edi. Va hozir tugashi mumkin. Oxirigacha kurash. Ofsayd bor ekan. Nasaf, Sidiqov, pas, havoda, Aliqulov, zarba, noaniq. Vladimir Nazarov yotdi. 7 daqiqani ko'rdi.